Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. O'zbekiston Respublikasi O'zarxiv agentligi axborot xizmati shu kungacha amalga oshirilgan ishlar yuzasidan qisqacha axborot va agentlikka kelib tushgan savollarga javob beradi. COVID-19 pandemiyasiga qaramasdan 2020-yilning shu sanasiga qadar respublika arxivlariga jami 365 mingdan ziyod ijtimoiy huquqiy mazmundagi so'rovlar kelib tushgan bo'lib, shundan arxiv hujjatlari asosida 341936 ta so'rovlar amalda bajarilgan va qolganlariga huquqiy maslahat berilgan. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2020-yil 19-avgustdagi arxiv ishi va ish yurituv sohasidagi davlat xizmatlari ko'rsatishning ayrim ma'muriy reglamentlarini tasdiqlash to'g'risidagi tegishli qarorga muvofiq ish haqi, ish stajini tasdiqlash haqidagi arxiv ma'lumotnomalarini berish, oliy va o'rta maxsus ta'lim muassasalarida o'qiganlikni tasdiqlash to'g'risidagi arxiv ma'lumotnomalarini berish bo'yicha davlat xizmati ko'rsatishning ma'muriy reglamentlari tasdiqlangan qaror va bilan ariza beruvchi davlat xizmatlaridan foydalanishi uchun davlat xizmatlari markazlariga murojaat etishi yoki davlat xizmatlaridan elektron shaklda foydalanishi uchun yagona interaktiv davlat xizmatlari portalidan ro'yxatdan o'tishi lozim bo'ladi. Shunga ko'ra fuqarolarimizdan ushbu xizmatlardan foydalanish uchun arxiv muassasalariga emas, jumladan davlat arxivlariga emas, davlat xizmatlari markazlariga yoki yagona davlat interaktiv xizmatlari portaliga murojaat etishlarini so'rab qolamiz. Bevosita savollarga o'tadigan bo'lsak, birinchi savolimiz: hozirgi pandemiya sharoitida akam yoshi kattaligi, sog'lig'i yomonligi sababli ko'chaga chiqmayapti. Tegishli xonadonning yer ajratish bo'yicha qaroridan ko'chirmani qanday olishim mumkin? Javob: Vazirlar Mahkamasining 101 sonli qarori 136 bandida jumladan quyidagicha deyiladi. Fuqaro yoki uning ishonchli vakili arxivga shaxsan murojaat qilganda, arxiv ma'lumotnomasi, arxiv ko'chirmasi va arxiv nusxasi fuqaroga uning shaxsini tasdiqlovchi boshqa hujjat ko'rsatilgan holda, ishonchli vakilga esa belgilangan tartibda rasmiylashtirilgan ishonchnoma ko'rsatilgan holda beriladi. Demak, siz akangizga doir bo'lgan hujjatlarni olishingiz uchun akangizdan sizning nomingizga rasmiylashtirilgan ishonchnoma orqali murojaat etishingiz mumkin. Keyingi savol: hozirgi kunda xususiy kompaniyamni iqtisodiy qiyinchilik bilan yopmoqdaman. Hujjatlarni arxivga topshirmoqchi bo'lsam, mening hujjatlarimni tartibga keltirish va arxiv saqloviga qabul qilish uchun ma'lum miqdorda to'lov amalga oshirish kerakligini aytishmoqda. Men aynan iqtisodiy nochorlik sababli korxonamni tugatmoqchiman. Hujjatlarni qanday arxivga topshirsam bo'ladi? Javobimiz quyidagicha: Vazirlar Mahkamasining 101 sonli qarori 5 bandida tashkilot qayta tashkil etilganda yoki tugatilganda, uning vazifalari yangi tashkil etilgan tashkilotga berilganda, ish yurituvida tugallangan yig'ma jildlar qayta tashkil etilgan va tugatilgan tashkilot fondi tarkibiga kiritiladi. Tugatilmagan yig'ma jildlar esa uning vorisi bo'lgan tashkilot fondiga kiritilishi belgilab qo'yilgan. Shuningdek, mazkur qarorning 32 bandida tugatilgan tashkilotlardan vaqtinchalik saqlash muddati tugamagan Milliy arxiv fondi hujjatlari va boshqa turdagi arxiv hujjatlarini qabul qilish mazkur nizomda belgilangan tartib asosida O'zbekiston Respublikasi qonun hujjatlariga muvofiq amalga oshiriladi. Demak, tashkilotlar tugatilganda, ularning faoliyati natijasida tashkil topgan, jumladan shaxsiy tarkib hujjatlari, ya'ni ish beruvchi bilan xodimlarni mehnat munosabatlariga doir bo'lgan arxiv hujjatlari shartnoma asosida tartibga keltirilgan holda, ya'ni tikilgan holda arxivga qabul qilinadi. Tugatish bosqichida arxiv hujjatlarini tartibga keltirish zaruriyati bo'lsa, ularni tartibga keltirish, ya'ni tugatish komissiyasi tomonidan tashkil etiladi. Bepul faqat sudning qaroriga ko'ragina amalga oshirilishi mumkin. Yana bir narsani shu yerda aniqlash kerak: hujjatni qabul qilishni o'zi bepul amalga oshiriladi, tartibga keltirish jarayoni shartnoma asosida amalga oshiriladi.
Savol. Men Toshkentdagi muqaddam savdo sohasida faoliyat olib borgan, tashkilotda 8 yil ishlaganman. Ushbu mehnat stajim va oylik maoshni tasdiqlash uchun arxivga murojaat qilgan edim. Ular tomonidan menga 7 yilni tasdiqlab berishdi, lekin oxirgi yil davri hujjatlari arxiv saqloviga topshirilmagan ekan. Shu oxirgi yilni oldingi yillarga qarab turib ma'lumotnomaga qo'shib bersa bo'lmaydimi? Javobimiz: Arxiv ishi to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunining 26-moddasi, shuningdek Vazirlar Mahkamasining 2012 yil 5 apreldagi 101 sonli qarori 1 ilovasi 133 bandiga muvofiq arxiv hujjatlaridan olingan ma'lumotlarni buzib ko'rsatish yoki soxtalashtirishga, arxiv ma'lumotnomalarini matniga o'zgartirishlar, tuzatishlar, sharhlar, arxiv ma'lumotnomasini tuzishga asos bo'lgan arxiv hujjatining mazmuni bo'yicha ijrochining shaxsiy xulosalari kiritilishiga yo'l qo'yilmaydi. Menimcha boshqa izohga hojat yo'q. Keyingi savolga o'tsak bo'ladi. Keyingi savol: men o'zimiz yashab turgan uyimizni otamga berilishi to'g'risidagi qaror nusxasini so'rab arxivga murojaat qilganman. Ushbu qarorning asl hujjati bilan o'zim ham tanishsam bo'ladimi? Ushbu hujjatni o'zim ko'zim bilan ko'rmoqchiman. Juda ham ko'p murojaatlar bo'ladi shu tariqa, chunki arxiv muassasalari bevosita arxiv ma'lumotnomasi yoki arxiv hujjatdan ko'chirma tayyorlar ekan, fuqarolardan shu kabi murojaatlar juda ham ko'p bo'lgan va navbatdagi murojaat ham shundan iborat. Demak, javobimiz quyidagicha: arxiv ishi to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunining 27-moddasi va jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuniga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonunning 32-moddasiga muvofiq sizning so'rovingiz ijrosiga asos bo'luvchi hujjatlar bilan o'rnatilgan tartibda, shuningdek arxiv xodimining kuzatuvi asosida ushbu hujjatlar bilan bevosita tanishishingiz mumkin. Bunga yo'l qo'yiladi. Savol: men jinoyat ishlari bo'yicha tuman sudida arxivchi lavozimida ishlayman. Sud ishlariga oid hujjatlarni saqlov muddati belgilanganmi? Qancha muddatdan keyin ushbu hujjatlarni davlat arxiviga topshirishimiz mumkin? Savolga javob berishdan avval bir narsani ta'kidlab o'tmoqchimiz. Bugungi kunda arxiv ishi va ish yuritishga doir bo'lgan mana shu sohada mehnat qilib kelayotgan mutaxassislarni demak, malaka oshirishlari yo'lga qo'yilgan va onlayn tarzda ham amalga oshirilmoqda. Soha xodimlarini o'z malakalarini oshirib borishlarini tavsiya qilamiz va javobimiz: arxiv ishi to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunining 24-moddasida aynan sud hujjatlariga oid bo'lgan sud ishlari, xo'jalik kitoblari idoraviy arxivlarda 75 yil saqlanishi ko'rsatib o'tilgan. Keyingi savol: fuqaro murojaatiga ko'ra, bobom Samarqand viloyatida 1903 yillarda qozi lavozimida faoliyat yuritganlar. Ular to'g'risidagi ma'lumotlarni arxivda topsam bo'ladimi? Javob: qozilar faoliyatiga oid arxiv hujjatlari to'g'risidagi ma'lumotlarni bugungi kunda O'zbekiston Milliy arxivida fondlaridan topishingiz mumkin. Buning uchun siz albatta O'zbekiston Milliy arxiviga murojaat etishingizni tavsiya qilamiz. Manzil: Toshkent shahar, Chilonzor tumani, Chilonzor ko'chasi 2-uy. Bu hujjatlarni to'laligicha elektron shaklda qo'yilgani yo'q. Qisman biz ijtimoiy tarmoqlarda va veb tarmoqlarda qo'yib bormoqdamiz. Siz bevosita tadqiqot o'tkazishingiz uchun o'quv zalida bepul sizga shart-sharoit yaratib beriladi va shu yerda hujjatlar bilan demak tanishishingizga imkoniyat bo'ladi. Savol: fuqaro oyligiga oid ma'lumot olish maqsadida murojaat etdi. Ammo tashkilotning fuqaro ishlagan yillarga oid hujjatlar huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan olib ketilgan ekan. Ushbu holatda qanday ish tutish lozim? Vazirlar Mahkamasining 101-sonli qarorini 120 bandiga asosan arxiv hujjatlari huquqni muhofaza qiluvchi organlarni talabiga muvofiq 6 oygacha muddatga dalolatnoma asosida hujjatlardan vaqtincha foydalanishga beriladi. Bu yerda demak, agar bu hujjatlarni aniq tasdiqlangan nusxasi mavjud bo'lmasa, bu yerdagi axborotdan foydalanishning yo'li ikkita. Birinchisi, demak, hujjat qaytarilishini arxivga kutish yoki bevosita demak ana shu zarur holatlarda o'sha hujjatlardan vaqtincha saqlanayotgan organga ham murojaat qilish orqali demak axborotni yoki hujjatni olish mumkin bo'ladi. Keyingi savol: ishxonamiz hujjatlari yonib ketgan, pensiyaga chiqish kerak. Nima maslahat berasiz? Idoraviy arxivlarda, ya'ni tashkilotlarning idoraviy arxivlarida bu holat yuz bergan bo'lsa, tashkilot hujjatlari yonib ketganligi to'g'risidagi dalolatnoma nusxasi bo'ladi. Albatta, har qanday favqulodda vaziyatni demak dalolatnomasini olib, shu nusxasini pensiya jamg'armasiga taqdim etishni o'zi kifoya qiladi.
Keyingi savol. Men Rossiyada 20 yildan beri ishlab kelaman. Rossiya Federatsiyasi fuqaroligini olmoqchi edim. Fuqarolik olishim uchun O'zbekistonda o'qiganligim bo'yicha bir qancha hujjatlar kerak ekan. Maktabda o'qiganligim haqida shahodatnoma yo'qolgan. Shuni olishim va uni tiklash uchun qaysi tashkilotga uchrashsam bo'ladi? Endi arxiv nuqtai nazaridan javob beradigan bo'lsak, javobimiz quyidagicha. Chunki bu yerda demak o'sha Xalq ta'lim vazirligini va tegishli boshqa idoralarni ham o'ziga xos nizomlari bor. Arxiv masalasida birinchi navbatda o'zingiz ta'lim olgan maktabingizga murojaat qilishingiz. Agar o'qiganlik ma'lumotlar maktab arxivida bo'lmasa, maktab sizga tuman xalq ta'lim bo'limiga murojaat qilishingizni aytadi va xalq ta'limi bu bo'yicha tavsiya beradi. Demak, arxivni javobi shunday. Keyingi oxirgi savolimiz: men 6 yil oldin og'zaki kelishuv asosida uyini olgan fuqaro, hozir Rossiya mamlakatiga ko'chib ketgan. Arxivga uy qarorini olgani borsam, mulk egasi shaxsan yoki ishonchli vakiliga ishonchnoma asosida murojaat qilish kerak deb aytishdi. Mulk egasining qayerdaligini aniqlash va u bilan bog'lanish imkoniyati mavjud emas. Ushbu holatda qanday yo'l tutsam bo'ladi? Arxivni, demak, dastavval tutgan yo'li to'g'ri, qonuniy va buni yechimi sifatida sizga tavsiyamiz, advokat yollashingiz lozim bo'ladi. Mazkur hujjatlar advokat so'roviga ko'ra ishonchnomasiz berilishi mumkin. Tegishli asoslar, demak, vajlar keltirilgan holatda. Sizning holatingizda uy joyga ega qilish, egalik masalasi sud orqali tasdiqlanishi maqsadga muvofiq. Hurmatli yurtdoshlar, O'zbekiston Respublikasi O'zarxiv agentligi tizimidagi davlat arxivlari faoliyatidan qoniqmasangiz, ariza, taklif va shikoyatingiz bo'lsa, O'zbekiston Respublikasi O'zarxiv agentligining ishonch telefoni 71 kodi bilan 230 5044 hamda arxivlarga murojaat bot Telegram bot kanalidan murojaat etishingizni so'rab qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.